Xo'p, kecha mana buni ko'chada mazal mebel zavod uyida обзор qilganimni ko'rdingiz. Man bu narsani bemalol 1,5 million sotsam bo'ladi, boshqa oyoq kiyim поставка larga farqlatib, lekin man bunday qilmayman. Bular sizlar uchun albatta bu narsa. Tepasi серый камин bo'lgan, oldiga oq tekstura materialdan, ultra dekordan foydalanganmiz. Sifatlariga kelayotgan bo'lsak, temir mexanizmlardan foydalanganmiz. Har bir mana bunaqa polkasiga to'rt juftdan oyoq kiyim ketadi, bitta yashikka umumiy sakkiz juft. Uchta yashigi bor buni, umumiy 24 juft oyoq kiyim ketadi. Tegi plastmas oyoqli bo'lgan, sifati juda a'lo, ultra dekor materiallardan ishlangan. Kecha narxini 1 million deb aytdim, bu narx o'zgarmaydi. Biz boshqa katta 24 juft ketayotganlar 1 million 200 sotamiz, lekin buni sizlarga maxsus man 1 million so'm qilib beraman. Bu narsa faqat viloyatimiz bo'ylab emas, Jizzax shahri ichida доставка xizmati mutlaqo bepul, viloyat bo'ylab kelishilgan holatda albatta. Sifatli bu tovarimizni buyurtma qilish uchun Mazal Mebel profiliga obuna bo'lib, bizga qo'ng'iroq qilib, mana shu lokatsiyaga olib kelib bering deyishingiz o'zi kifoya. Mazal Mebel har doim ishonchli, siz tanlovda adashmang.